Assalomu alaykum. Biden Putindan qo'rqmaslikka umid qilaman dedi Zelenskiy. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy AQShdagi buyuk davlat yetakchisi Jo Biden Rossiya prezidenti Vladimir Putindan qo'rqmaslikka umid qiladi. U Ukraina harbiy yordamini yetkazib berishda uzilishlar bo'layotganini aytib o'tgan. Agar jarayon kechikishda davom etsa, qurol-yaroqlarning yetkazilishi sekinlashadi. Odamlar buning ortidan qandaydir o'yin bormi deb so'rashadi. Biz sheriklarimiz ortimizdan ish qilishga ishonishni istamaymiz deya qo'shimcha qilgan u. Ta'minotning sekinlashini Baydenning Putindan qo'rqish bilan bog'laydimi degan savolga u shunday javob berdi. Bayden Putindan qo'rqadimi yoki yo'qmi bilmayman. Men u qo'rqmasligiga ishonmoqchiman chunki u buyuk davlat yetakchisidir. Shuningdek u AQShning hech bir prezidenti Rossiyadan qo'rqadigan payt kelmasligiga umid bildirgan. Ramazon oyiga eng katta skidkani e'lon qildik va mana bu ajoyib dorilarni tanishtirib o'tdik. Tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan, tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar odamning ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bo'l. Buning ichida gemoroid davolaydigan, saxrni, diabetni, davleniyani davolaydigan, ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi, chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichki chekish tashlash. Undan tashqari o'limdan boshqa dardga davo bo'ladigan alxadiyani originali cho'rni timin kapsula maslasi ko'zi nurini ravshanlashtiradigan omega hozir eng katta skidka Ramazon oyida hozir oling.